Assalomu alaykum hammaga, bizning kuzatuvchilarimiz. Sog'-salomatmisizlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan yaxshi kunlarda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Yana mana bugun 11-chi darsimizni boshladik. Sizlarga tushunarli bo'layotgan ekan, nota bilan olib borayotgan darslarimiz. Biznashdi, biz to'g'ri yo'lni topib oldik, Xudoga shukr. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Hammaga omad tilaymiz. Shunaqa davom etamiz. Sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz xursandmiz. Agar tushunarli emas joylarni o'sha o'tgan safarham aytdim, qoldiringlar kommentariyda, biz sizlarga tushunarli bo'lishi uchun harakat boshlaymiz. Xo'sh, 11-chi darsimizni biz hozir funk ritm chalamiz. 16-talik hi-hat degan mashq. 16-talik hi-hatdagi aksent berilgan, ana urg'u berilgan. Ko'proq. Shunda hi-hatimiz bir xil ketib turadi bu yoqda. Qo'l mashq ko'proq chalish uchun, o'rganish uchun. Bir xil me'yorda zuvuk bo'lishi uchun, bir xil og'irlikda chalish uchun bu mashq berilgan. Faqat bu yoqda mali barabanlar har xil joylarda keladi, lekin hi-hat bir xil ketadi. Xo'sh, aksentlarimiz bormi? Aksentlarimiz bor. Xo'sh, endi qarang. Bu yoqda oz ketyapti 8-talik. Birinchisi, ikkita 16-talik. O'shanda qanaqa bo'ladi? Bittasi, bitta strochka qarang. Raz, i bo'ladi, to'g'rimi? Dut. Bo'l. Bitta strochkasi dut. Shunda raz. İyi bo'ldi. İkincisi mali bilan bochka qo'shilgan. Yana ikkita hi-hat. Ikkalasida ham birinchisida aksent bor. Birinchi strochkada ham aksent bor, ikkinchisida ham aksent bor. Ikkalasini chalamiz. Bas, i, va, i. Endi shuni qara. Tekst chalishing kerak. Bas, i, va, i. Mali bilan bochka qo'shilyapsan. Uchinchida endi ikkinchi davomga, uchinchisiga o'tamiz. Uchinchi strochkaga. Endi bu yoqda hammasi 16-talik ketgan. 4 ta. 4 tasi ham. I i bo'ladi shunda. Hozir birinchisi bilan ikkinchisi 1, 2, 3 bo'ladi. Endi uchinchisi 3 i bo'ladi. O'shanda bochka mali ikkita hi-hat. Dukka bo'ladi. Bochka bilan malida aksent bor. Dukka bo'ladi shunda. Qani, uchinchisini chalamiz. Yo, prinsip uchinchisini strochkani chalamiz. Voy, endi qara. Bochka bilan maliga aksent beramiz-da, hi-hatni oddiy hozirgidagidek chalamiz. Mali bilan bochkaga yana qattiqroq aksent. Ana endi to'rda yana mali baravon bilan bochka birga kelgan. Ikkita hi-hat. Birinchi hi-hatda mali qo'shilgan, ikkinchisida bez mali. O'shanda kan kat bo'ldi. Bochka bilan mali, i mali bilan hi-hat, i bitta mali bilan o'zi. 4 i bo'ldi, ya'ni 8-lik 16-lik qo'shilgan. Mali bilan birinchisida bochkada aksent bor, ikkinchisida hi-hat bilan malida aksent bor. Uchinchisida aksent yo'q. To'rtinchi strochkani chalamiz. Bochka bilan mali birga. Vo. Kan ta endi birdan boshlab 4 gacha sekin tempda chalib beramiz. Bo'la. O'shanda yana aytib o'taman. 1
и два, и три, и четыре, и вот. Вот. Я начинаю раньше. Бірге кеткен бочкалар бірге тегімей қалады. Үші нәрселені анық қалайдым деп. Дум, ц-ц-ка, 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 ка, ц-дум, ц-ц-ка, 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 ка, ц. Құрос, сәне бочка фақат бірді текст кету атты. Кеттім. Sekin tempti çalıp yaraman, nota gelip oraya gelesin de. Төрінші барта қайтарылышы де, үчінші строчкені алып тәшейміз. Үч білен төрі. Бұлшыған мағни, кішкен тон үкті, бұртанш тон үкті, балшой тон бітті, мағни бараған бітті. Кріш білен кіраміз. Шында... Шунарли болды бойлиман, секен темті чаламызды самынан біреге. Ритм үчі мәртті толық чаламыз. Ағын, қорқар одам жүрсен.
çıkanı aldıramamış olsam. Joyda mışınız bana çıkanı. Terla kitotimi bu konuya. И тик стелямыз. Раз, и, шинде санап чалген. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Ушанде тик чыкадыр идем. Чуныга? Подкорозен. Ду, ц-ц-ка, ц-ц, вот, у нахамас. Тум, ц-ц-кан, ц-ц-ка, ц-ц-кан, танц. Çalganımız yaxşı, lekin tez çalıb xato çalgandan ko'ra sekin çalganımız yaxşı. Şunu olsa da sekin çalamız o'shani. Çıkmazlığı uçun anaka mağın joylarını her bitti stro çıkanı adenle çalışmamız gerek Allah'ın da çalışmamız gerek olan mesela korosana bitti uzun adenle o kancı kop çalsan majnada kırlıgıça kovradı bu kopçilik kırlıgıça oboradı şuna sana bu 5 yıl 10 yıldan keynem kır çıkıvradı ki azgın azgın uçan uçun
Oşan üçün başıdan çəlgəndə mən şu nəsədə qeyd var veririk ki, hər bittə aksent yox, hər bittə anarlıq çıxışı üçün. Məsələn, bu birincisi bu. İkincisi. Az bunda. Bu çıxı bu xato bu. Keyin qo'shib chalamiz. Bu chiqqandan keyin uchinchisiga o'tamiz. Keyin to'rga o'tamiz. Sizlar uchun harakatdamiz, ijoddamiz. Har kun yengilliklar qidirib, yengilliklar qilmoqchi bo'lib, xudo xolasa harakatga yuramiz. Hamma shu darslarimizni o'qitganda yordam berayotgan hamma ijodkorlarga ham qolganligiga ham rahmat. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik.